Tokio Olimpiadasi chempioni professional bokschimiz Bahodir Jalolov navbatdagi jangini 10-iyun kuni AQShda o'tkazadi. Charm qo'lqop ustamiz murabbiy To'lqin Qilichov hamkorligida okean ortiga jo'nab ketdi. 10-iyun kuni Jalolov Nyu-Yorkda belgiyalik Jek Molovayaga qarshi ringga ko'tariladi. Bahodir ushbu jangga tayyorgarlikning asosiy bosqichini Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida o'tkazadi. Proligimiz homiysi xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Bu yerda siz turli xil janglarda va matchlarda o'z g'olibingizni aniqlashingiz mumkin va mo'maygina daromadga ega bo'lasiz. Kommentariyada yozilgan ssilka orqali ro'yxatdan o'tib, registratsiya jarayonida promokod joyiga tahlil MMA kalit so'zini kiriting. Va birinchi marta hisobingizni to'lirganingizdan so'ng sizga eksklyuziv tariqasida 1 million 300 ming so'm bonus puli taqdim etiladi. O'tish manzili kommentariyada bo'ladi. O'rta vazn toifasida UFC kamariga sobiq da'vogar Paulo Costa shifoxonada bo'lib o'tgan voqeaga ilk bor munosabat bildirdi. Biz har qanday qiynoqqa qarshimiz. Men ham, mening jamoam ham professional. Biz bor e'tiborni faqat mashg'ulotlarga qaratamiz. Biz hech qachon hech kimga ziyon yetkazish uchun harakat qilmaymiz, deb fikr bildirgan Costa. Eslatib o'tamiz, avvalroq braziliyalik jangchining vaksina olishni talab qilgan hamshiraga musht tushirganlikda ayblanib, hibsga olingan edi. Jang sifatida uni hurmat qilaman. Lekin inson sifatida u ablah. Misol uchun Habib chempion bo'ldi. Shundan so'ng Conor haqida juda yomon gaplar gapirdi. Keyin yana kimdir chempion bo'ldi. Shundan keyin Habib qolib, ularni tanqid qildi. Conor faqat o'zi markazda bo'lishni istaydi, dedi Jorge Masvidal. Michael Chandler Dustin Poirier'ning gaplariga javob qaytardi. Seni bo'lar bo'lmas gaplaring menga qiziq emas. Sen o'zingni holatingni yo'qotgansan va endi boshqalarningkini ham tortib olmoqchisan. Sen tinchgina ovozingni o'chir, deb keskin fikr bildirgan Chandler Poirier'ga. Avvalroq Poirier Chandler'ni shuncha mag'lubiyatiga qaramasdan bunday darajada yurishini haqli emas deb aytgandi. Michael Chandler aytganidek, hozirda Poirier hech kimga qiziq bo'lmay qoldi. Fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. 125 and a half the official weight for Zaruk Adashev. Bizning vaqt bilan yakshanba tongida UFC jangchimiz Zaruk Adashev Odeos Boringa qarshi oktagonga ko'tariladi. Jangchimiz bo'lajak jangga jiddiy tayyorgarlik ko'rayotganini ma'lum qildi. Uning gaplari: "Ushbu jangni ko'rishga tayyormisizlar? Men sizlarga yakshanba tongida namoyish etib beraman", deb fikr bildirgan Zaruk o'zining Instagram sahifasida. Eslatib o'tamiz, Zaruk UFC Fight Night 207 kechasining prelim kardida oktagonga ko'tariladi. Bugun bo'lib o'tgan press konferensiyada hamyurtimiz shunday dedi: "Men doim raqiblarimdan kichik bo'lganman va doim underdog hisoblanganman. Biroq bu hech nimani anglatmaydi. Ha, jussam kichik bo'lishi mumkin, lekin mening yuragim katta. G'alaba uchun barcha ishni qilishga harakat qilaman", dedi Adashev. Eslatib o'tamiz, Zaruk Adashev so'nggi jangini UFC Vegas 32 turniri doirasida Ryan Benoit'ga qarshi o'tkazib, raqibini to'liq 3 raund davom etgan bahsda hakamlarning yakdil qarori bilan mag'lub etishni uddalagandi. Uning hisobida bitta g'alaba va 2 mag'lubiyat bor. Markaziy jangda rossiyalik Aleksandr Volkov Jairzino Rozenstrike'ga qarshi oktagonga ko'tariladi. Qizig'i, Volkovning murabbiylarga AQSh vizasini berilmadi. Bundan tashqari yana bir rossiyalik MMA'chi Movsar Evlovning AQSh vakili Dan Igaga qarshi jangi ham qiziqarli o'tishiga shubha yo'q. Eslatib o'taman, Zaruk Adashev ushbu jangda mag'lubiyatga uchrasa, UFC bosslari uni UFC'dan haydab chiqarishlari mumkin. Albatta, har doimgidek hamyurtimizga ushbu jangda omad tilaymiz. Ushbu jangni jonli efirda O'zbekiston telekanallarida translyatsiya qilinmaydi. Lekin siz ekraningizda ko'rib turgan Telegram kanalimizda ushbu jangni ko'rish uchun tekin bo'lgan 5-10 ta ssilkalarni jang boshlanishiga 1-2 soat qolganda joylab qo'yaman. Shunday ekan, hoziroq Telegram kanalimizga opisaniya yoki kommentariy orqali o'ting va jangni biz bilan birgalikda ko'ring. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Ertangi videolarda ko'rishguncha barchangizga xayr deb qolamiz.